Barchaga assalomu alaykum. Muzaffar Xo'rozlar kanalining obunachilari, aka-ukalar, do'stlar. Kirganda bitta-bitta like bosamiz, do'stlarga hadisa qilamiz. Obunachilar, likelar juda ham kam bo'lyapti, obunachilar. Iltimos, shu likelarni bangildatib bosaylik, obunachilar. Obuna bo'lmay bizni kuzatayotganlar, iltimos qilib qolamiz. Obuna bo'lib kuzatishingizni iltimos qilamiz. Chunki bizlar inshaalloh video qo'yganda birinchilar qatori ko'rib borasizlar, obunachilar. Sizlar uchun yangi-yangi zotlar, xudo xolasa, sotuvda, obunachilar. Bu zotlar adresini so'raydigan insonlarga, musofirda yurgan aka-ukalarimizga tavsiya etib o'tamiz. Bu zotlarning adresi Toshkent viloyati, Chinozda, obunachilar. Ekranda nomer qo'yib o'taman. Bemalol zotlarni, narxlarni, bekorchilarni bemalol so'rab, gaplashib olaverasizlar, obunachilar. Likelar juda ham kam bo'lyapti, obunachilar. Likelarni bosamiz maksimalni. Do'stlarga, yaxshi yaxshi zot izlayotgan obunachilarimizga, yaxshi zot izlayotgan xumorvozlarga videoni поделиться qilib qo'yamiz, obunachilar. Sizlar bilan Muzaffar Xo'rozlar kanali admini bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling, obunachilar. O'zingizni yaxshi boqing. Do'stlarga, xumorvozlarga, yaxshi xo'roz izlayotgan obunachilarimizga shu videoni ulashib qo'yamiz, obunachilar. Omon bo'ling, aziz do'stlar. Likelarni bosamiz, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirasizlar. Salomat bo'ling, obunachilar.